Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda bosh og'rig'ini qoldiruvchi oddiy xalqona usullarni sizlarga taqdim etamiz. Buning uchun limon po'stlog'ini tavsiya qilishimiz mumkin. U qalin bo'lishi darkor. Uning ichki qatlamini tozalab, chakkangizga nam tomoni bilan qo'ying. Tabiblarning ta'kidlashicha, limon tufayli terida hosil bo'lgan qizil dog' achishishi va qichishishi mumkin. Limon tezda bosh og'rig'idan xalos etadi. Bosh og'riqlarida xom piyozni peshonaga kompress qilish ham foydali. Iloji bo'lsa, piyozning suvini siqib olib, u bilan kompress qilish uchun matoni namlang yoki piyozni to'g'rab, halqachalarini shunchaki peshonangizga qo'ying, ko'zlaringizni yuming. Aks holda achib ko'z yoshlanishi mumkin. Bu tavsiyalarimiz bosh og'rig'idan sizlarni xalos etadi. Ayniqsa migren bilan og'riyotgan bemorlarimiz bu muolajalarga qat'iy amal qilib, davolanishsa albatta dardiga darmon topishadi. Kanalimizga a'zo bo'ling va eng so'nggi siz uchun foydali bo'lgan maslahatlarga ega bo'ling. Dasturlarimiz ma'qul kelsa, like bosing. E'tiboringiz uchun rahmat.